Abdulloh bilan xavfsizlik darslarini o'tamiz. Nayzali, qirquvchi, buyumlar bilan o'ynama. Pichoqni o'ynab bo'ladimi? Yo'q. Qaychini o'ynasak yaxshimi? Yo'q. Nega? Chunki qo'lini Kesib olishi mumkin. Keyin kesib olsa nima chiqadi qo'lini? Qon chiqadi. Bu bobomo Keyin oriydi. Demak, mumkin emas. mumkin emas. Elektr toki bilan Bilan o'ynama. nima? Rezetkalarga mixlarni, uchli narsalarni tiqsa bo'ladimi? Yo'q. Nega? Tok urishi Urishi mumkin. mumkin. Kir qo'ling bilan, Qo'yim bilan qo'ling bilan bilan ovqatlanma. Ovqatlanma. Nima qilish kerak birinchi? Qo'llarni yuvib, qo'llarni yuvib keyin ovqat yeyish kerak. ovqat yeyish kerak. Olov bilan bilan o'ynama. nima? Uyda gugurt chaqsa bo'ladimi? Yo'q. Jargalka yoqsa bo'ladimi? Yo'q. Nega? Chunki yonib ketadi u. To'ppa-to'g'ri. Ochiq Oyna va va balkonlardan balkonlardan osilma. osilma. Nima bo'lishi mumkin? Yerga tushib Tushib ketishi mumkin. ketishi mumkin. Yerga tushib ketsa nima bo'ladi? Mashina boshib ketadi. Oyog'i sinishi mumkin, qo'li sinishi mumkin, boshi yorilishi mumkinmi? Xavfli mumkin emas. Uyda yolg'iz qolganingda Yolg'iz qolganida begonalarga begonaga eshikni ochma. eshikni ochma. Uyda bir o'zing qolding, eshik taqiladi. Ochasanmi? Yo'q. Kim kelsa ochasan? Adin, oying, amaki, buving, dodang kelsa ochasan, ha? Kimsiz deb so'raysan birinchi. U Begonaga ochish mumkin emas. U o'g'ri bo'lishi mumkin. Hop, daydi hayvonlar bilan o'ynama. Ko'chadagi daydi kuchuvlar, daydi mushuklar bilan o'ynash mumkinmi? Yo'q. Yo'q, nega? Chunki ularni kasali bo'ladi. Agar o'ynasang, senga ham yo'qib qolishi mumkin. Ular tishlaydi. Yong'in xavfi tug'ilganda 101 raqamiga telefon qil. Agar uyda yong'in boshlansa, nechaga telefon qilamiz? 101 raqamiga telefon qilib bizning uyda yong'in bo'lyapti deb aytishimiz kerak. Bo'lmasa hamma yoq yonib ketadi. O't o'chiruvchi kelib o'chiradi keyin. Ko'cha o'rtasiga chopib chiqma. Nega? Chunki mashina bor. Mashina yuryapti. Nima qilishi mumkin mashina? Urib ketishi mumkin. Qayerdan o'tish kerak yo'ldan o'tayotganda? Peshobxona bexod. Dan o'tish kerak. Unda ham oldin qarash kerak, mashina bormi yo'qmi? Keyin sekin o'tish kerak. Ba'zida mashinalar tez keladi. Odamni ko'rmay qolishi mumkin. Peshobxo'rda bo'lsa ham. Bu kammas. Kammas yuribdi orqada. Xo'p. Noma'lum suyuqlik dorilarni tatib ko'rma. Nima bo'lasan? Kasal. O'zini dorisi bo'lmagan dorilarni ichish mumkinmi? Yo'q. Oysini, adasini dorisini ichish mumkinmi? Yo'q. Ichib bo'lmaydi, faqat o'zini dorisini ichish kerak. Qurilish maydonida o'ynama. Chunki u yer qanaqa? Xavfli. Jo'mrakni ochiq qoldirma. Nima bo'lishi mumkin? Suv toshishi mumkin. Barkalla.